Группа bor, отдельно Sapsan группа. Mana shunaqa akalar keldi. Sapsan kurerlar yuribdi, Sapsan. Demak, bunga o'zi nima bo'lyapti? Agar скорости 50 dan yuqori chiqsa, права A kategoriya so'rayotgan ekan. A1 emas, A. Borib mototsiklga o'qi deyayotgan ekan. Shuning uchun bularda B bor. Braklab. A1, B1 bilan haydab yurish uchun скоростini kamroq qilib bering deb keldi. Mana hozir sal переделка bo'ldi bu yer. Mana endi bosing. Mana 48 bo'ldi. Uchinchi скор da 48. Uchinchi скоростida 48 bo'ldi, chiqmaydi endi 50 dan nari, narirog'iga chiqmaydi. Mana shu 48 da yuraveradi. O'zi o'zini скоростida 70 dan ziyod yurayotgan edi, endi 48 qilib qo'ydik. Yani endi ГАИ ushlasa, hech nima demaydi. Ограничение qo'yib berdik. Mana Sapsan, bemalol kimda Sapsan bo'lsa, kelasizlar, qilib beramiz mana shu xizmatni. Скоростini 50 dan chiqmaydigan qilib beramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik.